Do'stlar, Zo'r TV telekanali muxlislari, efirda real xil ko'rsatuv va bilasizlar, biz Vyetnamdamiz. Sizlar bilan Jahongir Xo'jayev va bizni hamkorimiz Prestige Travel bilan sizlar do'stlar dunyo kesishingiz mumkin. Mana hozir biz ham Vyetnamdamiz, juda ham ajoyib. Havo issiq, okean o'rtasida mana turibman hozir. Do'stlar, bugun bo'lmasam sizlarga Vyetnamdagi eng qiziq joylarni ko'rsataman. Bo'lmasam, ketdikmi? Mikrofonni hozir buriman, navbatdagi manzilda bo'lib qolamiz. Ketdik. Hozir mana xonalardan chiqdik. Endi men 2-chi qavatga chiqdim. Otelimiz 2-chi qavatiga chiqdik. Mana qaranglar, biznes sentrlar bor ekan. Ketib bitta ko'rib chiqaylik, mana bor ekan. Qani? Hop. Hop, mana ochiq. Kiramiz. Hozircha hech kim yo'q bu yerda. Ha, mana. Endi ko'rsatuvni qayerga chiqishimiz, nimalarni mana shu yerda o'tirib hal qilamiz mana. Oho, bu yerda. O, kutubxona. Hay, qoyil, katyo, yaxshi. Endi ketdik mana bu yerda yana bitta xona bor ekan. Juda katta joy ekan, to'g'risi. Hozir yana aylanib yuramiz. Qani, yuringlar, yana bitta zo'r narsa ko'rdim. Samolyotda uchganimda shunaqa quloqimdan anaqa keldi, bosim. 7 soat ko'p uchganingizga ham bilmadim. Mana bu qaranglar, klinikasi bor ekan, ketdik. Hozir ko'rsatib olamiz. Sal og'riq qoldiradigan nimadir dori bormi? Mana klinikasi bu. Ketdik doktorxonaga. Assalomu alaykum. Mana do'stlar, mana bu yerda kimdir mabodo mazasi bo'lmasa, Sattor aka ham kutib oladilar. Assalomu alaykum. Mana ko'rasizlar, mazangiz bo'lmasa ham kelishingiz mumkin, dorilar bor. Mana bu xullas doktor akamiz hozir kamerani o'chirgandan keyin menga o'zi dori berib, tekshirib qo'yadilar. Mana shu yerda bemalol mana nima gapirsam ham tushunmasa ham kulib turar ekanlar, qoyada. To'g'rimi? Shundoq qo'ying. Okay, mana ket yuringlar. Bu tarafga yuramiz. Mana qaranglar. Kids klub deb qo'yibdilar. Qani? Ha! Bog'cha ekan bu do'stlar. Bog'chasi bor ekan, qaranglar. Shuni o'zingizlar topshirib qo'ysangizlar bo'lar ekan. Kichkintoylarni bemalol bu yerda o'zingizlar dam olaverasizlar, bu yerda farzandlaringizlar shug'ullanib yuradigan qaranglar, bolachalar o'zi chizibdi buni. Mamamın içinde mazak bu oyunu izlerken de. Bana ağzımızdaki çay verişti mi kanıda? Muz değilken.
o'tli choymi deyman. Tomog'ini qichishtiradigan ichganda. Hozir bilasiz, lamqatga keldim men. Mana, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana do'stlar, Akoya Spa'ga keldik hozir. Bu yer bilan ham sizlar bilan tanishtiraman hozir. Mana, qani, kiyimlarni almashtiradigan joylar mana. Bu qulflanadigan. Bu yerda muzdek suv, oynaga qarab sochlarni tarab. Bu yoqqa qarab kelaveramiz. Oho, mana tabiat u, mana tabiat. Mana bu yoq sauna ekan do'stlar. Mensarap keling, keling opa. Mana. Mensarap bilan birga tushuntiramiz. Mana qaranglar, bu sauna. Aha, oho, ichi issiq ekan hali. Oh, ha, mana svetlarni yoqar ekan. Bu yoq tomonimiz, opa jonim. Ha, mana steam. Turetskiy sauna bu do'stlar. Va bu yoqda esa bassen, jacuzzi. Tabiatga qaralgan. Ana do'stlar, ko'ryapsizlar? Mana bunaqa suvlar yomon ishlab qo'yishibdi, lekin mana qaranglar dizaynni. Mana bunaqa suvlar bilan tushib, jacuzzini qaranglar. Juda ham qulay. Mana bu yoqqa kelib, chiqqandan keyin hop etib yotib olasizlar. Qoyil. Juda ham go'zal, juda ham chiroyli, juda ham zid bilan remontiga alohida to'xtalib o'tish kerak, dizayniga. Umuman olganda zo'r, dahshat. Mana do'stlar, va nihoyat bassenga yetib keldik do'stlar. Bassenning kattaligi 5000 kvadrat metrga ega. Juda ham katta bassen. Poyga o'ynasa bo'ladi bunda. Hozir birinchi marta tushib ko'rmoqchiman. Suvni ko'ryapsizlar, juda ham tiniq mana, yaqinroqdan olsanglar bo'ladi. Hozir tushlik payti. Hech kim unaqa payt cho'milmasa ekan, lekin faqat biz chiqdik hozir cho'milgani. Qani, bo'lmasam tushib ko'ramiz. Mana bu uyning 176 uncha ko'rmayapti va nariyo tarafida yosh bolalar uchun ajratilgan joy. Mana o'rtani ko'ryapsizlar, to'g'rida mana shu joyda dam olishingiz mumkin. Endi qani hozir chiqamiz tepaga qani. Ko'zim ochishga sal qiynalyapman, sababi quyosh tushib turgani uchun nur bassendan yana ham 2 karra qaytaryapti. Lekin bassen juda ham zo'r. Vietnamliklar hozir ko'ryapsizlar, faqat biz cho'milyapmiz. Bunaqa payt umuman cho'milishmaydi, sababi bilmadim, qorayib ketmaydi deyishadimi, lekin issiq juda ham uryapti. Lekin bitta narsani tavsiya qilaman, Vietnam kelganinglarda o'sha suradigan kremlar olib olinglar quyoshga qarshi, chunki bir kunda bilinadi. Bir kunda bilan, shuning uchun men surib oldim. Yaxshi, men bu o'rtada ko'rayotgan bo'lsanglar, mana detskiy plashadkasi bor, u yerda yosh bolalar uchun joy bor cho'milgani. Bu ham masalan 170 bo'lsa, u kichkintoylarimizni unaqa o'sha ko'nmaydi, suv juda ham anaqa sayozroq. Bu yerda voleybol turibdi do'stlar, ko'ryapsizlar? U yerda bemalol voleybol o'ynashga sharoit yaratilib qo'yibdi va mana bu yerda bari bor. Bu yerda kokteyl, har xil narsalar bor va yana bitta hozir bassey bor. 3000 kvadrat metrga ega bassey bor. U yoqqa ham bormasa VIP bassey, lekin bizga ruxsat berishdi VIP basseyda cho'milishga. Undan keyin okeanga chiqamiz. Biz uchun do'stlar kokteyl tayyorlab qo'yishibdi. Mana. Oho, mana nima ekan bu? Mashinadan tayyorlaganmi deyman? Kelinglar o'tiramiz. Mana. Zo'r ekan. Shoninglar. Mango mi deyman? Adashmasam, qaranglar. Mango. Mango. Panabol ekan. Ananas? Ananas bilan yana nimadir qo'shilgan ekan. Oo. Juda ham zo'r. Endi nima qilamiz? 3000 kvadrat metrlik bassenga borsak, lekin hozir men aytdim 5000 kvadrat. Nima buni? Bilmadim, hozir kamerada qay tarzda ko'rinyapti, lekin juda ham katta bassen. Bu tarafni ko'rsanglar bo'ladi, mana qaranglar, bu tarafda
o'sha o'tiradigan joylar bor, bemalol ovqatlanib mana shu barda. Keyin yana bitta narsani aytaymi? Har shanba yakshanba kuni bu yerda barbekyu qilinar ekan, mana shu yerda go'shtli qovurilib. Hozir bu tarafimizda okean turibdi, lekin ko'rsatmay turamiz. Sababi okeanga ham tushamiz. Mana bu daraxtlarga e'tibor beringlar, do'stlar. Toshkentda juda ham ko'p, shaxsan o'zim ham uyimga xuddi shu mashinadan ekanman, ko'chatidan. Bizda narx juda ham qimmat bu daraxtlarni. Bu yerda surishtirsam, xuddi shu daraxtlarni ko'chatini 3 dollardan 2 dollardan olib ketsanglar bo'lar ekan. Bizda lekin 500, 600, 700 dollar uyog'iga qarab ketaveradi. Daraxtlar juda ham chiroyli. Niyat qildim, qaytishda uyga shunaqa daraxt olaman. Endi qatta bilmadim, lekin surishtirishimiz kerak. Mana qaranglar. Voleybol, bu yerda basketbol o'ynashlar mumkin. Voleybol uchun kopta bormi? Bitta voleybol o'ynardik. Hozir kopta topamiz, o'ynaymiz. Hali bizning oldinda park turibdi, parkka ham kirishimiz kerak. Va u yoqda hozir 3000 kvadrat metrli bassenga ham borishimiz kerak. Bo'lmasam ketdik u yoqqa. Mana bu yerda do'stlar, ikkinchi bari mana shundoq voleybolni oldida ketdik endi. Lekin bitta narsadan ehtiyot bo'lish kerak ekan. Mana bu tepadan kakos agar bosh ketsa yomoqlarga bizga aytishdi xodimlar, ehtiyot bo'linglar deb. Boshga tushib ketmasin deb. Hozir biz VIP bassenga ketyapmiz, bizga ruxsat berishdi. Do'stlar, mana VIP bassen. Bu yerda ko'ryapsizlar, suvi ham tiniq, uyuni ham suvi tiniq, lekin bu yerda o'sha kafillari ham boshqacha ishlangan ekan. Bu yerda ham o'sha bari bor, faqat bassen 3000 ana kvadrat metrga ega. Endi yaqqa bitta tushib ko'ramiz. So'rim kelganiga yarasha, qani mikrofon bu yerga qo'yamiz. Bu bassenimiz juda ham sayoz ro'y ekan, VIP klientlar uchun menimcha shu qulay bo'lsa kerak, chunki qo'llarida haligi nima edi, so'klana olib ichib gaplashib o'tirishi menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Narigi bassenimizda mana ozgina qoldi ko'mishiga. Lekin bu suvi sal muzdayroq, yoqimliroq, yana ham zo'r. Endi nima qilamiz? Okeangami? Ketdik. Mana do'stlar, qaranglar. Ochib olib ber. Bitta shunaqa ekan. Mana yo'da hech kim sovqatyapman, ish yo'q edi. Mana bitta kelib sochiq olib kelishdi mana. Tamam, az yine soğuk. Cüdyem ısık. Mazanı koşup koyu yaptı. Bana kemaya gene kuzeyle çüştü. Hemen hazır, ne mi? Bu kanaka edip soval böyle yaptı, doğru mu? Bu do'stlar kechpachi yoqqa monitor qo'yib kino qo'yib berishar ekan. Mahmadda o'tirib dengiz oldi kino ko'rish mumkin. Qalay, zo'ra. Agar o'sha qo'yadigan kunga bizni vaqtimiz bo'lsa, albatta sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerda futbol o'ynash mumkin, lekin bu issiqda emas. Sal quyosh kirgandan keyin, sal salqin tushgandan keyin bemalol futbol o'ynasa bo'ladi. Hurmatli do'stlar, endi esa biz hozir mana okeanga tushamiz, mana ko'rib turibsizlar. Tayyormisizlar? Mr. Bimdo keladi-yu. Kamera bilan ko'rgansizlar, bundoq lezisalardan chiqib ketadi-yu. Bundoq. Ketdik, yuguramiz, bir ko'z ketdik. Voh, qum. Ketdik. Mana bu yerda dam olishinglar mumkin. Qumni qaranglar, oppoqligini qaranglar buni, ey. Mana qaranglar, oppoq. Ketdik, okeanga yuguramiz. Ey, biz okeandamiz. Kelinglar, xirozlar ham. Hurmatli do'stlar, okean bilasizlar juda ham sho'r suv bo'ladi va foydali. Okeanda lekin akulalar bor, bilasizlar. Lekin akula ham menga bundoq qarab, bu bolani go'shi yo'q ekan deb ham qaytib ketadi, xavotir olmanglar. O'shaning uchun ketdik. Ozgina pastroq tushamiz. Tabiatni qarasanglarchi, bu yoqinglarda tog' qaranglar, bu yoqda ham tog'. Tog' o'rtasida Jahongir Xo'jayev. Do'stlar, mana shu kayfiyatni bugun ko'rsatuvimizni yakunlasak bo'ladi. Biz Vietnamdamiz. Kimda-kim Vietnamga bormoqchi bo'lsa, umuman sayohat qilmoqchi bo'lsa, mana Prestige Travel bizni hamkorimizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Mana telefon raqamlarini ham qoldiraman. Vietnamda keyingi real hit ko'rsatuv qismlarini ko'ringlar va sizlar bilan yana keyingi hafta real hit ko'rsatuvida ko'rishguncha salomat bo'linglar, bo'lmasa cho'milaman. Ketdim. Ye, mikrofonchi. Do'stlar, hozir bitta narsa qoldirib ketmoqchiman. Hit. Real hit. Vietnamda. Thank you.
We'll be right back.